Assalomu alaykum qadrli futbol ishqibozlari. Yana diydorlashib turganimizdan xursandmiz. Oraliqda videolar qo'ymay qo'ydim. Yana chiqish qilyapman. Sababi oddiy. 2021 yilning dastlabki ikki uchrashuvini kuzatdik. Everton jamoasi West Hamga yutqazib qo'ydi. Everton kuchli to'rtlikka kirish uchun jang olib borayotgan klublardan biri. Sochik tomonidan kiritilgan gol West Ham futbolchilariga g'alaba keltirdi. West Ham o'zi qiziq jamoa. Hozirgi kunda bir kuchlilar bilan zo'r o'ynaydi-da, kuchsiz jamoalar bilan, o'rta miyonalar bilan juda ko'p ochkolarni yo'qotyapti. Lekin Everton bilan darajasi unchalik farqli emas. Shuning uchun natija meni ajablantirmadi. Buning ustiga bunaqa jamoalar o'rtasidagi o'yinni bitta gol hal qiladi. Lekin ikkinchi uchrashuv super. Super bo'ldi. Manchester United Aston Villa'ni qabul qildi. Aston Villa ham West Ham'ning sal kuchaygan, haligi zamonaviylashgan varianti. Aston Villa jamoasi, bilasizmi, misol uchun na Wolverhampton'ga o'xshaydi. Wolverhampton kuchli jamoalar bilan grantlar bilan ochko olishga usta. Na Leicester'ga o'xshaydi. Leicester'da ham mana shunday xislat bor. Aston Villa, bilasizmi, juda ko'p jamoalar yetakchisiga tortib ketadi-yu futbolchilari. Grilishga tortib ketgan haligi purim jamoa desak bo'ladi. Haddan tashqari futbolchilari bir zamonaviy ko'rinish hosil qiladi. Shuning uchun Aston Villa'ning o'yinlari yoqimli. Aston Villa Liverpool jamoasini 7-2 hisobida mag'lub etdi. Keyin Leeds'ga 0-3 hisobida yutqazib qo'ydi. Notekis natijalari, lekin bitta qoldirilgan o'yini bor Manchester City bilan. Va o'sha qoldirilgan o'yini hisobiga baribir kuchli to'rtlikda joyi bor edi. Va mana shu o'yin ko'p narsani hal qilib berardi Aston Villa uchun. Manchester United uchun gapirmasa ham bo'ladi. Yilning yakunida United butunlay furor ko'tardi. Leicester'ga boy berilgan o'yin durang natija qayd etilmaganda hozir bilmadim. Mana bu 21 yilni Manchester United favorit sifatida boshlarmidi. Liverpool oxirgi o'yinlarda ko'p durang qayd etganligi uchun haddan tashqari o'ziga ta'qibchilarni yaqinlashtirib yuborganligi uchun oxiri mana Anfieldda bo'ladigan 17-da adashmasam 17-da 9:30 edi kechqurun. Liverpool Manchester United jamoalar o'rtasidagi uchrashuvdan oldin qiziq bir vaziyatda yetib kelyapti jamoalar. Bu juda yoqimli. Futbol sevar muxlislar yoqimli, to'g'ri, Liverpool muxlislariga yoqimli emas, Manchester Unitedga juda yoqimli. Lekin bizga o'xshagan neytral muxlislar yaqin o'tmishda Manchester United hamda Liverpool jamoalari o'rtasidagi mana shu chempionlik kurashini ko'rmay qo'ygan muxlislar uchun juda yoqimli. Sababi Manchester United gullagan paytlari Liverpool chempionlik uchun da'vogar emasdi. Mana bu asrimiz avvalda 10 yillik dekadada Liverpool Chempionlar Ligasida yutardi, tashqarida zo'r edi, gap-so'z bo'lishi mumkin emas, lekin chempionatda haligi distansiyada, masofada baribir stabil o'yin ko'rsatmasdi. Yurgen Klopp kelib jamoani mana shu masalada shakllantirdi. Va jamoa mana shu inqirozli paytda ham juda ko'p futbolchilari jarohatlar olgan, epidemiya yog'ilib kelgan, ikkinchi koronavirus ularning ustida hukmronlik qilgan paytda ham baribir yilni birinchi o'rinda yakunlagani bu klubning yutug'i. Gap so'z bo'lishi mumkin. Endi duranglar buncha futbolchilar yillar davomida bir xil, deyarli bir xil tarkib o'ynaganligi va yana jarohat olib qaytib kelganligi uchun kutilgan hodisa edi nisbatan. Misol uchun Liverpool muxlisiga mavsumning avvalida shuncha futbolchining jarohat oladi, Curtis Jones degan futbolchilar kiradi va umuman 32 ta futbolchi Liverpool tarkibida o'ynaydi, almashib va mavsumni birinchi o'rinda yakunlashiga rozimisan, Manchester United 2 ochkolik farq bilan yilni yakunlaydi desa, o'sha paytda Liverpool muxlisi albatta ha derdi. Endi hozir muxlislar Manchester Unitedni oxirgi paytda mana shunday shiddat bilan oldinga ko'tarilganini ko'rib, endi hozir yo'q deyishlari mumkin, lekin o'sha paytda Liverpoolning ahvoli juda tang holatida Yurgen Klopp mana shu marafonda baribir va baribir birinchi o'rinda kelganligi tahsinga loyiq. Bu Liverpool oxirida ochkolari yo'qotganligi baribir yilni o'sha Anfielddagi uchrashuvning qiymatini yuqoriga olib chiqyapti. Endi United Aston Villa jamoalari o'rtasidagi uchrashuv haqida gapiradigan bo'lsak, Manchester United muxlislari rostdan ham Validol Time o'tkazishyapti.
so'nggi daqiqalarda ularning holati har xil bo'ladi. Endi comeback qilish kerak bo'lgan uchrashuvlarda gol uchun tashna bo'lib turib uchrashuvni kuzatishlari mumkin. Lekin mana bunaqa 2-1 hisobida ustunlik qilayotgan paytda so'nggi daqiqalarda Aston Villa tinimsiz hujum uyushtursa yoki boshqa jamoalar bilan bo'lgan o'yinlarda ham ko'rganmiz. Bunaqa o'yinlari kamu comeback o'yinlari, so'nggi daqiqalarda gol urish kerak bo'lgan o'yinlari ko'proq Unitedni va Unitedni mana shu tomondan biz qadrlaymiz. Ya'ni Manchester Unitedning fishkasi so'nggi daqiqalar, buning ustiga Ole Gunnar Solskjaer bugungi kunda bosh murabbiy. Solskjaer so'nggi daqiqalarning qahramoni bo'lgan futbolchilik faoliyatida va umuman futbol tarixidagi so'nggi daqiqalar qo'lga kiritilgan g'alabalar reytingi tuzilsa, Manchester United hamda Bavariya jamoalari o'rtasidagi uchrashuv 99 yilgi bahs birinchi o'rinni qo'lga kiritaveradi. Unaqasi bo'lmagan, chunki 3 daqiqaning ichida yutqazayotgan jamoa 2 ta gol urib yutib ketishi va bu finalda sodir bo'lishi baribir va baribir boshqa o'yinlardan mavqesini ko'tarib yuboradi va u ham qiziq tomoni 99 yili qayd etilgan asrning oxirida, oxirgi yillarida. Qizig'i, o'zi Ser Aleks Fergyuson 31 dekabr kuni tug'ilgan. 31 dekabr kuni kunning ikkinchi qismida tug'ilgan ekan, o'zi hazillashar ekan, so'nggi daqiqalarda tug'ilganman deb. Hamma narsa bir-biriga bog'liqdek va Manchester United so'nggi daqiqalarda gol uradigan klub asrning so'nggi yilida o'sha o'zini comeback jamoa sifatida dunyoga tanitib olgan jamoa. Keyinchalik Fergie Time termini futbolga kirib ketgan. Hozirgi kunda Solskjaer Time'ga aylanib ketdi bu. Solskjaer soatiga qaraydi. Hattoki yutqazgan o'yinlarida, comeback qila olmagan o'yinlarda ham so'nggi daqiqalar zo'r bo'ladi. Leipzig bilan kechgan uchrashuv yodimda, o'zim sharhlagan edim. Yongan edi. Va umuman raqib Manchester United o'ynayotganligini his qiladimi yoki birdaniga bu haligi jamoa-ku deb turib dovdirashni boshlaydimi? Xullas, oxirgi daqiqalarda Leipzig futbolchilari o'zlariga o'zlari gol urib qo'yishlari mumkin edi. Vaholanki butun o'yin davomida Nagelsmann shogirdlari har jabhada Manchester Unitedni mag'lub etishgan edi. Lekin so'nggi daqiqalar boshlanaversa, hali hududi o'zgaraveradi va Manchester United birdaniga boshqa bir darajaga chiqib qoladi. Bugun ham Aston Villa bilan kechgan uchrashuvda u yana bir darajasini ko'rsatdi. Ya'ni chempionlik uchun kurashadigan klub nafaqat so'nggi daqiqalarda comeback qilish kerak, balki so'nggi daqiqalarda g'alabani ham ushlab qolish kerak. Mana bu muhim jihat. Men misol uchun Liverpool hamda Newcastle jamoalari o'rtasidagi uchrashuvning so'nggi daqiqalarini ko'rib o'tirib, Liverpool gol ura olmaydi deb o'yladim. Chunki Liverpoolning fishkasi u emas. Liverpool o'yin bilan dominator bo'ladi. Yurgen Klopp mana shunday klub tuzdi. Ya'ni Liverpoolning haligi ajralib turadigan jihati so'nggi daqiqalar emas. Liverpool butun o'yin davomida dominator bo'ladi. Hattoki yutqazgan o'yinlarda ham raqibdan ustunroq harakat qiladi. Manchester United esa juda ko'p narsani oxirgi daqiqalarga asrab qo'yadi. Shu bilan birgalikda ko'ryapmizki, mana bu chempionlik kurashiga kirishni boshlagandan keyin, his qilishni boshlagandan keyin bunaqasi yaqin orada bo'lmagan. Hattoki Maur Manchester Unitedda ustozlik qilganda ham ikkinchi o'rinni qo'lga kiritgan jamoa o'sha Ser Fergyusondan keyingi eng yaxshi natija deymiz. Ammo o'shanda ham baribir oxirigacha kurashmagan, yodimda Manchester Cityning quturgan paytiga to'g'ri kelgan. Shu tomondan haligi his qilishni boshlaydi Manchester United o'yinda so'nggi daqiqalarda. Hozir ham mana shu yilning oxiriga kelib turib, yilning oxirgi kunlariga kelib turib his qildi. Ya'ni chempionlik uchun kurashsa bo'lishini anglab yetdi va bu paytda qiziq tomoni xuddi Aston Villa, xuddi Leipzig, xuddi bundan oldingi turda Manchester United g'alaba qozongan o'yinda so'nggi daqiqalarda baribir gol o'tkazib yuborgan jamoa. Mana shularni holati Liverpoolga tushgandek bo'ldi va men ko'rsatuvlardan birida Wolverhampton edi, yodimdan chiqib qoldi. Wolves jamoasi oxirgi daqiqalarda gol o'tkazib yubordi. Bu faqatgina Manchester Unitedning haligi bosim bilan qo'lga kiritayotgan g'alabasi emas, balki raqibning shu so'nggi daqiqalarda Manchester United kuchayib qolsa-chi degan xavotiri tufayli ham sodir bo'lyapti. Liverpoolda ham shu narsa bo'ldi. O'sha ko'rsatuvda aytgan edim.
Liverpul agarda mana shu Manchester United 2 ochkolik farq bilan yetib keladigan bo'lsa, keyingi o'yinlarda sal mana shu bosimni his qilib o'ynasa kerak. Durang natijaga yutqazib qo'yishi mumkin degan fikrni futbol studiyasida ilgari surgan edim. Shu narsa sodir bo'ldi va oxir oqibat mana Manchester United yetib ham oldi. 16 o'yindan so'ng jamoalarda 33 ochko. Endi Qazaq tomoni, men Manchester Unitedga bitta tomondan hurmatni saqlayapman. Enfieldda 17-da bo'ladi Liverpool hamda Manchester United jamoalari o'rtasidagi uchrashuv. Albatta favorit Liverpool. Chunki Liverpool uyida o'ynaydi. Lekin o'sha o'yingacha hozir turnir jadvalida teng bo'lib borayotgan, faqatgina to'plar nisbati bo'yicha Liverpool oldinda boryapti, ochkolar bo'yicha teng bo'lib borayotgan klublar o'rtasidagi farq sal boshqacharoq bo'lib qolishi mumkin. Chunki Liverpool Southampton mehmoni bo'ladi. Southampton Hazin Hütl ikkinchi klub va yetarlicha muammolar tug'dirish mumkin. Mayli Southampton o'zi super o'yin ko'rsatib yubormas, lekin Liverpooldagi mana bu bosim, bu hali davom etishi ham mumkin. Biz 2 yil oldingi Liverpoolning kayfiyati paydo bo'lganligini ko'ryapmiz hozir. Juda ko'p duranglardan xulosa qilib aytadigan bo'lsak, yutib turgan o'yinlarda ham durang qayd etyapti. To'g'ri, sabablari bor, lekin jamoa xarakter ko'rsatishi kerak paytda ozgina kuchi yetmayotganligini ham kuzatyapmiz. Endi Southampton bilan o'ynaydi va Manchester United o'zining talabi bilan Burnley bilan qolib ketgan o'yini bor, birinchi turdagi uchrashuv. Ana shuni Enfielddagi o'yindan oldin o'tkazib olishni iltimos qilgan. Va bilasizmi, mana shu tomoni menga yoqdi, chunki jamoa kubokda o'ynaydi, Liga kubogida Manchester City bilan 7 yanvarga o'tar kechasi City bilan og'ir o'yin, albatta Old Traffordda bo'lib o'tadi. Keyin yana bir kubok o'yini bor. Bunisi Liga kubogi bo'lsa, bunisi Angliya kubogi va unda Watford jamoasi 10-chida yo'q, 9-dan 10-chiga o'tar kechasi. Mayli ikkinchi tarkibni tushirar unda. Keyin 12-dan 13-chiga o'tar kechasi Burnley bilan o'yini bor. Enfieldda kechadigan uchrashuvdan 4 kun oldin o'ynaydi. Liverpool esa orada Aston Villa bilan kubok o'yini bor, lekin baribir chempionat o'yini o'rtasida bir haftalik tanaffus bor. Southampton hamda Manchester United bilan bo'ladigan o'yinlari oldida. Shunga jur'at qilyapti. Ya'ni turnir jadvalidagi holatimiz teng bo'lib borsin hech bo'lmasa. Balkim hattoki o'tib ham ketishimiz mumkin Southamptonda. Southampton ochko oladigan bo'lsa degan fikrda Solskjaer yigitlarini mana shu tig'iz taqvimda o'ynashiga ham rozi bo'lyapti. Bu Manchester Unitedni xarakter hosil qilganini ko'rsatadi. Bizni qaynoq 2021 yilning yanvari kutyapti. Va men Angliya futboli muxlislarini tabriklaymanki, chempionatni eng ko'p yenggan jamoalar o'rtasidagi kurashni nihoyat ko'ryapmiz. To'g'ri, hozir mana shu kurashdan foydalanib qoladigan yana bir jamoa bor. Buni hech kim nazarda tutmayapti, Manchester City. Ayni paytda turnir jadvalida 26 ochko jamg'argan, lekin 14 ta o'yin o'tkazgan. Va jamoa ikkita o'yinini o'sha qoldirilgan o'yinlarni g'alaba bilan yakunlasa, to'g'ri, Aston Villa hamda Everton kichkina jamoalar emas, ular bilan 6 ochko qo'lga kiritish qiyin turganga, buning ustiga oxirgi o'yinlardan xulosa qiladigan bo'lsak, lekin Manchester City Boxing Day'dan qutilgandek, ya'ni tig'iz taqvimdan qutilgandek, boshqa paytda tig'iz taqvimga kiradi. Deylik Manchester City mana shu 2 o'yinda 6 ochkoni qo'lga kiritadigan bo'lsa, unda 32 ochko bo'ladi. Ya'ni aslida hozircha turnir jadvalida haligi peshqadamlar oldida bormayotgan, lekin mantiqan o'yinlarni muvaffaqiyatli yakunlasa, bemalol Pep Guardiola, Ole Gunnar Solskjaer hamda Yurgen Klopp o'rtasida super to'qnashuvlar guvohiga aylanishimiz mumkin. Shuning uchun APL bu yil oldingi mavsumlardan keskin farq qiladigan o'xshaydi. Chunki oxirgi 2 yilda oxirgi yildaku Liverpool umuman ustunlik qildi. Liverpool oldiga yaqinlashtirmadi. Faqat qachon chempion bo'ladi dedik, o'rtada koronavirus aralashib qoldi. Undan oldingi mavsumda Manchester City bilan kurash olib bordi. Hech kim yo'q edi. Ular ajralib qolgan edilar va ularning safiga Manchester United aralashyaptiki, bu xarakterlar jangiga aylanib ketadi. Endi faqatgina Klopp hamda Pep Guardiola'ning qarashlari, taktikalari emas, balki
Manchester United'ning xarakteri aralashyapti va xarakterni u har doimgidek haligi chegaraga kelganda aralashtiryapti. Chunki Liverpul jamoasi 20-chi chempionlikni qo'lga kiritmaslik uchun faqatgina Manchester United so'nggi daqiqalarda bor imkoniyatini ishga solish kerak edi. Yana so'nggi daqiqalar, yana chegaraning oldida, yana o'sha oxirgi degan so'zni ishlatishga majbur qiladigan nuqtada Manchester United'ning comeback qilishga harakat qilayotgani tahsinga loyiq. Shuning uchun tayyorlaning, olovli yanvar kutyapti, xudo xohlasa barchasini sizning e'tiboringizga Futbol TV hamda UzReport telekanali orqali kuzatishingiz mumkin. Ko'rishguncha!